Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mana anchadan beri vlog olmayotdim. Hamma kommentariyada yozishibdi, yangi videolar kutyapmiz, videolar qo'yinglar deb. Inshaalloh mana bugun sizlar uchun bitta ajoyib video qo'yamiz. Inshaalloh manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Hozir biz Ar-Rojih masjidini oldidamiz. Bu Makka shahrini sal chekkaroqda joylashgan masjid. Hozir mana shu yo'ldan borib inshaalloh Umul Qura universitetiga borib sizlar uchun bitta chiroyli vlog olib berishga harakat qilaman inshaalloh. Qani ketdik bo'lmasa. Mana hozir yaqinlashib qoldik. Inshaalloh bir azgincha qoldi. Mana to'g'rimizda Umul Qura universiteti boshlandi. Mana mana bu yo taraflar, bu yo taraflar hammasi Umul Qura universiteti territoriyasiga kiradi. Darvozasidan kiramiz. Mana shu Umul Qura universiteti bosh darvozasi adashmasam. Universitet ichi xuddi bizani Malik Abdulaziz universitetiga o'xshab ketadi. Endi hammasi bir xil qurilgan. Yaxshi. Hozir men birinchi marta kelishim to'g'risi. Hozir ichkarilarni kirib ko'ramiz qanaqa ekan. Hozir yetib keldik Umul Qura universitetiga. Hozir inshaalloh to'liq ma'lumot berib, sizlarga hamma yo'lni ko'rsatishga harakat qilaman. Juda ham issiq yondiryapti issiq ham. Hozir biz universitet mana sizlarga aytaman, anaqa Umul Qura universiteti bo'laklarga bo'lingan. Endi masalan Malik Abdulaziz universitetiga o'xshab bitta nimada joylashmagan, bitta joyda joylashmagan. Umul Qura universitetining yarmi bu tarafta, yarmi boshqa joyda. Talabalar turar joyi Aziziya anaqasida joylashgan rayonida. Mana shunaqa bo'laklarga bo'lingan. Hozir biz bu yerga keldik. Bu yerda katta fakultetlar, keyin anaqa bor, hozir nima deydi? Ma'hadul Buhuth va Dirasal Istishariya. Ya'ni research deydi, ingliz tilida research anaqasi, nima deydi, kolleji. Buni o'zbekchasi bilmayman, nima deylardi o'zbekchasi. Shu kollejini oldida turibmiz hozir. Mana bu yer tarafida masjidi bor, Umul Qura universitetini ko'rsatishingiz mumkin. Hozir inshaalloh o'sha masjiddan oldilarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu yerlarda ayollar bor ekan, o'shaning uchun videoga olish noqulayroq sal. Bu yerga kirmaymiz. Nariyoga masjiddan oldiga boramiz hozir inshaalloh. Hozir xuddi aytib o'tganimdek, oldingida aytib o'tganimdek, sizlarga hozir inshaalloh Umul Qura universiteti haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilaman. Mana hozir biz universitetda masjidiga, ya'ni markaziy masjidiga kirdik. Inshaalloh o'tirib hozir sizlarga barcha ma'lumotlarni tushuntirib beraman. Muzdekkina salqingan ekan, yaxshi masjid, juda ham chiroyli. Qura universiteti bu xuddi boya aytib o'tganimdek, shu Makka shahrini sal chekkaroq nimasida joylashgan, ya'ni Arafat tog'iga ketadigan yo'lning ustida joylashgan universitet. Boya aytib o'tdim, universitet 2 3 4 5 6 bo'laklarga bo'lingan bo'ladi. Shuningdek, biz hozir asosiy, menimcha asosiy bo'lsa kerak, asosiy nimasida o'tiramiz universitetni nimasida. Nima deydi, filialda o'tiramiz. Filialni markaziy masjididamiz. Universitetga qabul
kimler uchun bo'ladi? Üniversiteye kabul, xohlagan davlatdan kabul qilishadi. Bu yerda o'zbeklar bor, qirg'izlar bor, Qozog'istondan bor. Juda ham ko'p talabalar. Xo'sh, hozir qabul ochiqmi, yopiqmi degan savolga hozir qabul yopiq. Hozir qabul ham universitetlarga yopiq. İnşallah qabul ochilishi bilan biz sizlarga xabar beramiz. Bizani Instagramda Anfal Edus nimasi orqali Nika orqali qidirib topib o'sha bo'yicha savolingizni berishingiz mumkin. Inshaalloh adminlarimiz qo'ldan kelgancha javob berishadi. Universitet nimalarni ajratib beradi talabalar uchun? Universitet talabalar uchun oldin aytib o'tganimdek, xuddi Malik Abdulaziz universiteti o'quvchilariga, talabalariga nimani ajratib bersa, Umulqura universiteti ham xuddi shunaqa bilet olib beradi. Yotoqxonalar bilan ta'minlaydi. Yana nima stipendiya 840 riyol miqdorida, ya'ni $225 atrofida bo'ladi. Xuddi shunaqa qulayliklari bor. Keyin fakultetlarga keladigan bo'lsak, diniy, dunyoviy fakultetlari ham bor. Bu yerdagi diniy fakultetlarni sanab o'tadigan bo'lsak, Qur'on fakulteti, hadis shunoslik, shariat bo'limlari, fiqh bo'limlari bor. Dunyoviy fakultetlardan juda ham ko'p, o'zingizlar bilasizlar, Malik Abdulaziz universitetida bor fakultetlar, bu yerda ham bor ko'pchiligi. Universitet juda ham katta, o'shaning uchun nima deydi? Sinfxonalar, nimalari ham katta, chiroyli shinam qilib berilgan. Inshaalloh biz sizlar uchun xizmatdamiz. Shu universitetda o'qish niyati bor odamlar uchun, shu universitetda o'qish niyati bor odamlarga yordam berish uchun biz shu Anfal Edus firmasini ochdik. Shuningdek, hozir o'sha Instagramda boy aytib o'tganimdek, Instagramda kirib nima savolinglar bo'lsa, berishinglar, inshaalloh javob yozamiz. Universitet Saudiya Arabistonidagi ancha mashhur universitetlardan, ya'ni birinchi o'rinda Malik Saud universiteti turadigan bo'lsa, ikkinchi o'rinda Jiddadagi Malik Abdulaziz universiteti, Umulqura universitetining 3-chi o'rinda desak ham bo'ladi. Ya'ni mashhur, ancha mashhur universitetlardan biri. Shaxsan men o'zim sizlarga endi maslahat bergan bo'lardim, shu Malik nima deydi, Umulqura universitetida o'qishingizni. Chunki men shaxsan o'zim juda ham o'qigim keladi bu universitetda. Balkim inshaalloh kelajakda magistraturani bu yerda o'qishim ham mumkin inshaalloh. Ya'ni sizlarda sharoit bo'ladi. Endi bizda ham bor sharoit. Orasi masofamiz Jiddadan Makkagacha masofa 80 km. Umulqura universitetidan Haramgacha 20 km. Talabalar turar joyi 5-6 km uzoqlikda Haramdan. Ya'ni bu degani 5 mahal namozingizni Haramda o'qish imkoniyatingiz bo'ladi. Umulqura universitetiga qabul bo'lgan talabalar. Keyin mana ikkita haramda, Saudi Arabistonidagi ikkita haramda, bittasi Madina, bittasi Makka shaharlarida joylashgan ikkita universitet, Umulqura va Madina Islom universiteti. Shu ikkita universitetni men sizlar uchun tavsiya bergan bo'lardim. Juda ham zo'r universitet va Malik Abdulaziz universiteti ham Madina va Makka shahrining o'rtasida joylashgan shaharda, ya'ni Jiddah shahrida joylashgan Malik Abdulaziz universiteti ham yaxshi universitet. Madinaga ham, Makkaga ham yaqin. Bemalol 1 soatda Makkaga yetib olishingiz yoki Jiddadan Madinagacha 3 soat, 3 yarim soat, 4 soatda yetib olishingiz mumkin. Mana Umulqura universitetiga bo'lgan sayohatimiz ham tugadi. Inshaalloh endi mehmonxonaga qaytamiz. Makkada bo'ldim. İnşallah bugün payshanba. Shanba kuni inshaalloh Jiddaga qaytaman. Hali yana yangi vloglarni kutinglar. Bir-biridan zo'r vloglar chiqadi inshaalloh. Endi bu safar ham 2-3 oyga cho'zilib ketmaydi degan umiddaman. Har haftada yoki har 2 haftada bitta video chiqarishga harakat